Tarix osonlik bilan yaratilmaydi. Baxt, osoyishtalik, farovonlik, munosib turmush bu ham mehnatsiz, mashaqqatsiz, muhimi oliy tashabbuslarsiz qo'lga kiritilmaydi. Biz kitoblarda o'qiganmiz, rivojlangan davlatlarning shu darajaga yetishida shaxslar muhim o'rin tutgan. Xuddi shunday bugun O'zbekistonda tarix yozilyapti. Yangi va taraqqiyot sari dadil qadam tashlanmoqda. O'zgarayotgan O'zbekistonning eng katta loyihalaridan biri bu Tashkent City xalqaro ishbilarmonlik markazidir. Ulkan qurilish maydoni. Ushbu tasvirlar insonda tom ma'noda Tashkent qaytadan qurilayotgandek tasavvur uyg'otmoqda. 80 gektar albatta kichkina maydon emas, qolaversa Tashkentning qoq markazi. Bu yerdagi qurilish ishlari umuman barchasi zamonaviy tashkil etilgan. Maydon 8 lotga bo'linib, ularga investorlar jalb qilingan. Birinchi lot qurilishiga Highland City mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan 86 million dollar investitsiya kiritilgan bo'lib, bu yerda 1180 ta xonadon va 52 yaqin savdo va xizmat ko'rsatish nuqtalari o'rin egallaydi. Shuningdek, katta yashil maydon va suv havzasiga ega hovli, zamonaviy ko'rinishdagi xususiy bolalar bog'chasi, sog'lomlashtirish markazi, tunukun qo'riqlash va video kuzatuv xizmati mavjud bo'ladi. Ayni kunlarda poydevor ishlari 72%, binolarning karkasi 60%, bolalar bog'chasining karkas qismi 100% yakunlangan. Qurilishdagi sifatni bir qarashda sezish mumkin. Go'yoki ishlatilayotgan har bir mahsulot, qo'llanilayotgan texnologiyalar bu yerga kirib kelgan insonga o'zi haqida so'zlayotgandek. Tashkent City loyihasining boshlanishi O'zbekiston qurilish sohasida katta burilish yasadi. Bu birinchi navbatda sifat, loyihalar dizayni va albatta ishlatilayotgan texnikalarda yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Binoda bugungi kunda liftlar o'rnatilib, so'nggi o'sha pardozlash ishlari amalga oshirilyapti. Hozir biz 8-chi qavatdamiz. Bu majmuaning o'ziga xos tomonlaridan biri shuki, binoda penthouse'lar mavjud. Ya'ni o'sha bir qavatdan ikkinchi qavatga ko'tarilish. Hozir biz ko'tarilayotgan joy bu 8-chi qavatdan 9-chi qavatga, ya'ni penthouse'ning ikkinchi qavatiga ko'tarilyapmiz. Bu majmuada ya'ni birinchi lotda aynan mana shunday penthouse'lar 33 tani tashkil etadi. E'tiborli tomoni har bir 180 metr kvadratdan 300 metr kvadratgacha maydonni egallaydi va inson o'sha mazza qilib xuddiki o'zini katta hovlida yurgandek his qiladi. Biz mana hovliga chiqdik. Pastda mavjud bo'ladigan bog'ni ham tomosha qilish mumkin. Majmuadagi turar joy komplekslarining dizayni ham turlicha, qaysidir biri 9, yana qaysidir biri 8 qavat. Hashamatli penthouse va terrasalar esa ko'rinishni tamomila o'zgartirib, bizning an'anaviy qarashlarimizni yaxshi ma'noda sindirgan. Ushbu turar joy kompleksimizda ya'ni odamlarni yashashi uchun 100% demak kafolatlar mavjud. Juda ham qulayliklar ko'p. Dunyoni eng mashhur kompaniyalar bilan hamkorlik olib bormoqdamiz. Bunga misol qilib, masalan, turar joy kompleksimizda ishlatilayotgan Schindler liftlari qo'yilgan bu yerga, ya'ni bu dunyoda o'z nufuziga ega bo'lgan kompaniya hisoblanadi. Tashkent City hududlarining 8 lotida ishlar qizg'in ketmoqda. Buning jozibadorligi shundaki, Tashkent City'ning har bir hududiga chet el arxitektorlari, mutaxassislar hammasi jalb qilinib, O'zbekistondagi arxitektorlar, O'zbekistondagi quruvchilar bilan birgalikda ish olib borib, har bir loyihani jozibaligini oshirib kelmoqdalar. Tashkent City'ning loyihasini boshlanishi yosh mutaxassislarimizdan rivojlanishiga boshqacha qarash, yangicha yo'nalish va qurilish sohamizda yangi kashfiyotlar olib borishligi juda katta natija berdi. Aytish mumkinki, hozirgi kunda Tashkent City sababli kichik bir maktab yaratildi. Yaratildi.
Ushbu turar joy majmuasini loyihalash va qurishga xorijiy kompaniyalarning eng yaxshi audit konsalting firmalari jalb etilgan. Ular jumlasiga Britaniyaning mashhur Arub arxitektura byurosi, Turkiyaning O'zgwin loyihalash kompaniyasi va Maven konsalting kompaniyasini kiritish mumkin. Qurilish bo'yicha ekspert ishlari dunyo bo'yicha 3 million metr kvadratdan ortiq maydonda qurilish ishlarini muvaffaqiyatli amalga oshirgan Pmo Management and Consulting kompaniyasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Hamma joyda bir xil bunyodkorlik ishlari ketyapti. Endi bundan odamlar xursand. Birinchi o'rinda bu odamlarga ish joyi tashkil qilyapti. Ularning yashash sharoitlari to'g'rilab berilyapti. Bundan yarim yil oldin boshqa mamlakatga ketib kelgan odam Toshkentni tanomiy qarayapti. O'zgarishlar juda katta. Nafaqat bu Toshkent City, Olmazor City bo'lyapti. Buni o'zidan o'zi bo'lgani yo'q. Albatta, buni tegida mashaqqatli mehnatlar, quruvchilarimizning mashaqqatli mehnatlari yotibdi. Albatta, buni hammasi nima uchun? Xalqimizni farovonligi uchun. Mana shu bunyod etilayotgan inshootlarni o'zimizni qorako'z o'zbek farzandlari yaratyapti. Bu bizni eng katta yutug'imiz. Boshli programmamiz bo'yicha 2021 yil topshirishimiz kerak edi ushbu hududimizni. Biz muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan demak bu programmamizni 1 yil oldinga surdik. Ya'ni hozirgi damda hududimizda o'rtalama 65% ish bajarilgan. Birinchi etapimizni, ya'ni keyingi yil 2020 yil 1 mart kuni topshiramiz. Birinchi etapimizni, ikkinchi etapimizni sentyabr oyida topshiramiz. Citining ikkinchi lotiga investor tomonidan 160 million AQSh dollariga teng investitsiya kiritilgan bo'lib, bu yerda 3ta 21 qavatli turar joy, 1ta 20 qavatli ofis va yana 1ta 20 qavatli mehmonxona, 4 qavatli savdo xizmat ko'rsatish binolari qurilishi boshlangan. Hozirda yer ishlari 92% ga, savdo majmuasi binosining karkas ishlari 60% ga yakunlangan. Turar joy va savdo majmualarining parallel ravishda sotuvi ham yo'lga qo'yilgan. Tashkent City'ning 3-chi lotiga Germaniya kompaniyasi investor sifatida tanlab olingan va ular tomonidan 500 million AQSh dollari investitsiya kiritilishi rejalashtirilgan. Tuproq qatlamining yaxshi emasligi quruvchilarga rejadagidan biroz ko'proq vaqt sarflashga olib kelgan. Geologiya ishlari yakunlanib, shu kungacha 406 ming metr kub umumiy yer ishlari amalga oshirilgan. Ayni kunlarda svaya qoqish ishlari ketmoqda. Bu yerda 3 qavatli savdo markazi, 19 va 24 qavatli ofis va mehmonxonalar qad ko'tardi. 4-chi lotda esa nafaqat Toshkentdagi, balki Markaziy Osiyodagi eng baland bo'lishi rejalashtirilgan bino qurilishi boshlandi. Binoning mustahkam va zilzilaga dosh berishiga alohida e'tibor berilgan va bu loyihaning ustuvor jihatlaridan biri sifatida belgilab olingan. Toshkent City hududidagi 4-chi lotda amalga oshirilayotgan qurilish poydevoriga Eiffel minorasiga sarflangan yoki 7,5 ming kilometrni tashkil qiluvchi temir ishlatiladi. Bu Turkiyaga borib qaytib kelishdan ham uzunroq degani. Osmon barcha uchun shiori ostida qurilayotgan mazkur loyihadan xohlagan inson o'z maskaniga ega bo'lishi mumkin. Loyihaning o'ziga xos tomonlari juda ham ko'p. Uning ustida 500 dan ortiq mutaxassislar 5 oy davomida ish olib borgan. O'zgwin quruvchilik kompaniyasi loyihani amalga oshirishda eng so'nggi know-how'larni qo'llashni maqsad qilgan. Yaklaşık 1 yıldır Özbekistan'da çalışıyoruz zaten. 1 yilga yakın vaqt ichida O'zbekistonda turli qurilish loyihalarida ish olib bordik. Yurtingiz dunyoda tadbirkorlik qiladigan va investitsiya kiritish mumkin bo'lgan eng go'zal o'lkalardan biri. Firma va kompaniyalarga juda ko'plab qulayliklar yaratilyapti. Shu sababdan butun dunyo ishbilarmonlari O'zbekistonga kelib ishlashi lozim degan fikrdaman. Butun dunyo buraya gelmesi lazım. Loyihalar bu oldingi qotib qolgan qarashlarni o'zgartirib yubordi. Baland binolar qurish O'zbekistonda hech kim xayoliga keltirmagan edi, bo'lmagan. Mana hozir Toshkent City'ning o'zida bir nechta baland binolar qurilmoqda. 19 yilning sentyabr oyida Hilton mehmonxonasi va Kongress holi topshiriladi. Bu ham ulkan bir qurilish binosi bo'lib, bu bino juda ham mahobatli loyiha bo'ldi.
Tashkent City xalqaro ishbilarmonlik markazining eng ko'rkam va tezda ko'zga tashlangan obyekti bu 5-lotda qurilayotgan Kongress Hall va 5 yulduzli Hilton mehmonxonalaridir. Hozirda har ikki majmuada ichki va tashqi pardozlash ishlari olib borilyapti. Ushbu lotdagi obyektlarning noyobligi qurilish jarayonida qo'llanilgan nostandart arxitektura yechimlaridir. Misol uchun Hilton mehmonxonasi ostidagi tuproq qatlamini mustahkamlash maqsadida qariyb 40 metr chuqurlikka 380 ga yaqin qoziqlar qoqildi. Kongress Hall ostidagi tuproq mustahkamlanishi jet grout texnologiyasi bo'yicha amalga oshirildi va katta atmosfera bosimida 3900 ta ustun vujudga keldi. Shu kunlarda mehmonxonada ichki pardozlash va mebellarni o'rnatish jarayonlari kechmoqda. E'tiborli tomoni barchasi xalqaro va Hilton mehmonxonalar tarmog'i talablari asosida olib borilmoqda. Mehmonxonaning 21 qavatidan Toshkentni kuzatish, ayniqsa Citydagi qurilish jarayonlarini tepadan tomosha qilish insonni ruhlantiradi. Darvoqa, davlatimiz rahbarining taklifiga asosan dastlabki loyihaga biroz o'zgartirish kiritilib, mehmonxonaning 21 qavatida ochiq osmon ostidagi restoran vujudga kelyapti. Hozir biz mehmonxonaning 21 qavatidan pastga tushyapmiz. Mana shunday yuk ko'tarishga mo'ljallangan liftlar ham o'rnatilgan. Bu liftimiz 3000 kg yukni ko'tarishga mo'ljallangan, lekin xavfsizlik nuqtai nazaridan 2 tonnayu 300 kg yukdan ortig'ini mashinistimiz aytgandek olmas ekan. Ya'ni liftga chiqarmas ekan. Yana shuni ham qo'shimcha qilish kerakki, Hilton mehmonxonasida 15 ta xizmat ko'rsatuvchi liftlar bo'ladi. Marhamat, ochishingiz mumkin. Odatda 5 yulduzli mehmonxonalarning standart xonasi 32 kvadrat metrni tashkil qiladi. Hiltonda esa eng kichik maydon 40 kvadrat metr. Xonalarni ajratib turuvchi devorlar shovqin o'tkazmaydigan standartlar bo'yicha ishlab chiqarilgan izolyatsion ko'p qatlamli konstruksiyalarga ega. Mehmonxonada 258 ta nomer mavjud bo'lib, shundan 200 tasi standart, 50 tasi lyuks, 8 tasi yuqori martabali shaxslar uchun mo'ljallangan xonalardir. Eng muhimi, bu yerda qulaylik va xavfsizlik choralariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Misol uchun ishlatilayotgan kabellar 180 darajadagi issiqqa chidamli hisoblanib, dunyoning eng mashhur firmalari mahsulotlari ishlatilmoqda. Kongress Hall qurilishida ham ishlar qizg'in. Umumiy hisobda 90% ga yaqin ishlar tugallangan. Hozirda 70 ga 70 keladigan katta zalning temir konstruksiyalari o'rnatilib, bezak ishlari ham boshlab yuborilgan. E'tiborlisi, bu zalda hech qanday ustun bo'lmaydi. Asosiy uchrashuvlar o'tadigan xolga qariyb 4000 kishi sig'adi. Ushbu bino chet el davlatlari rahbarlari va yuqori martabali mehmonlar uchrashuvlari uchun xizmat qiladi. Eng so'nggi texnika va texnologiyalar bilan jihozlanadi. Turkiyalik arxitektor Kadir O'zdemirning so'zlariga ko'ra, dunyoda bu kabi binolar juda kam. Shuning uchun Toshkent Kongress Hall bilan faxrlansa arziydi. Tashkent City'ning 6-lotidagi qurilish ishlari Aloqa Bank, Asaka Bank va O'zsanoat qurilish bank aksiyadorlik tijorat banklari, shuningdek Janubiy Koreyaning Bumi kompaniyasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Bu yerda ham 26, 27 va 33 qavatli ko'p funksiyali 4 ta bino quriladi. Hozirda loyihalash va yer ishlari amalga oshirilmoqda. Bulvar turar joy majmuasi xonadonlarida 3-chi qavatdan to 5-chi qavatgacha shift va pol oralig'i 3 metr 40 santimetrni, 6-chi qavat 3 metr 70, 7-chi qavatda esa shift balandligi 4 metr 40 santimetrni tashkil etadi. Shu bilan birga har bir xonadon kamida bitta balkonga ega bo'ladi. Bulvar uylarining tashqi fasadi gips va innovatsion tolali fibrobetondan foydalangan holda tabiiy travertinli toshlardan ishlatilmoqda. Bu fasad qismlarimiz dunyoni yetakchi mamlakatlari, ya'ni Fransiya, Ispaniya, Italiya qismlaridagi bo'lgan arxitekturalarni bu yerga olib keldik.
Ya'ni u yoqqa borib, o'tdi, arxitekturasini ko'rish shart emas bu yoqda xolisi. O'zimizda Toshkentda shu narsalarni yo'lga qo'ymoqchimiz xudo xolisi. Bu joydan uy joy sotib olgan mijozlarimizga biz taklif qilayotgan sharoitlarimizni bu yerda umumiy avtoturargohimiz soni 1650 taga yaqin. Territoriyasi umumiy qo'riqlanadi hamma narsamiz. Shopping markazlarimiz shu yerda o'zida, oziq-ovqatlanish, ya'ni restoranlarimiz shu yerda o'zida mavjud. Park qismimiz mana oldingizda ko'rib turganingizdek, xaridorlarimiz ichida O'zbekiston barcha hududlaridan mijozlarimiz bor. Ya'ni chet ellardan mijozlarimiz bor. Eng muhimi shu chekka-chekka qishloqlarimizdan ham mijozlarimiz. Juda ko'plab talablar va takliflar bor ular tomonlardan. Turarjoy majmuasining birinchi qavatlarida poytaxtning yirik va mamlakatda o'xshashi bo'lmagan ulkan savdo maskani, Bulvar Shopping Avenue qad rostlaydi. Har bir ko'p qavatli uy hovlisida zamonaviy bolalar maydonchalari, sayilgohlar barpo etilmoqda. Hozirdan aytish mumkinki, Tashkent City nafaqat ishbilarmonlik markazi, balki yurtimizning ishlash va yashash mumkin bo'lgan eng foizli go'shalaridan biri bo'ladi. Tashkent City'ning markazidagi bog' 18 gektarni tashkil qiladi. Park hududida katta yashil maydon barpo etiladi. Shuningdek, O'zbekistonda ilk marotaba o'yin kulgu va dam olish uchun turli xildagi imkoniyatlar yaratilishi ko'zda tutilgan. Xususan, O'zbekistondagi birinchi 7D teatri, planetariy, mum haykallar muzeyi kabi obyektlar joylashadi. Joriy yilning sentyabr oyiga qadar mazkur hududga 4500 dan ortiq turli xildagi daraxtlar o'tkaziladi. Shu bilan birga bu yerda 1,5 gektar maydonda ajoyib shousi o'tkazishga mo'ljallangan sun'iy hovuz paydo bo'ladi. Yangi zamonaviy park aholi uni qanday tasavvur qilgan bo'lsa, aynan shunday bo'ladi. Keng shahar shovqinidan xoli, bolalar bilan birga maroqli dam olish uchun juda qulay joy. Qolaversa, sport bilan shug'ullanish uchun barcha sharoitlar yaratiladi. Velosiped yo'lakchasi quriladi. Park toza, ochiq, qulay, innovatsion, xavfsiz va barcha uchun mo'ljallangan bo'ladi. Qurilishga jalb etilgan har bir kishining maqsadi bir, tarix sahifalariga yozilayotgan katta loyihaning bir qismi bo'lish. Oddiy so'z bilan aytganda zamonaviy Toshkentni qurish, o'zgarayotgan O'zbekiston taraqqiyotiga hissa qo'shish.